4 tane uzun da 5 tane yapalım disk oyladı. 9'u 6 sekundda 100'ge çıkardı bu. 9'u 6 sekundda. Karın kege birinci bizden olsun. 50 faiz mi yoldan zor okusayan buranın? 50 faiz. 50 faiz. Ben polkanızı optaşıyım zaten. İyi patron ben buradan sandım da okusun. Yine çürüsü böyledi. İyi nasıl benim olan yıksı. Leasing asosu da. Leasing asosu da. Bu sol kısası var bunda. Hemen bu Nissan Divgitsel bulup. Bu içiden çoğun yanımız alüminyum oladı. Test kızıydı. Ha test kızıp test su. So, ertek kesen başka yolda bu. Başka yolda bu. Başka maşada bu. Ulgur bu. Gap kılınan. Yani bu kanak kuval işlerine kursu koyulu oldu sizlere. Tavar vit kılın. Ha, tavar vit kılın gene. Gel bir oda. Maşadan üstü de bantikli buladığım olsa 10 milyon sum çekirme bilen. Ha, bantik koyan bu. Ne var? Divigitli bu için malumat. Bu da 8 ay bölümlü olan. Reyna hafta bazını sen bilirsin işlerine bilen. 127 alt küçüğü iyi. Selamun aleyküm, sizler bilen Abdülaziz kanalı. Sizler bilen Abdülaziz. Bana videolarımız başladı. Bana bugün birinci videoyumuzu kurutkanımız ile Lada sergili Lada'da Lada'nın arkalarını kısıkamız. Lada'nın arkalarını kısıkamız. Sebabı hafta salonda 20% maşın arka hoşken. Şunun için bana yeni benim olan Lada alışımız mümkün. Lada hafta salonda kirli. Lada hafta salonda arkalı kısıkamız. Kuda kolası bundan zor video ile çıkadı. Video devamı da kurasılı. Video yok kan bursa like. Bize like tam pul işlemiyemiz. Lekin like bize hani videomuz kurtar. Şu kere böyle. Kup sağ ol. Kamitlerine de şöyle ya. Müşahane çok. Kere kaysa hafta salonlar narı kızı battı. Şu boyu için bize yaz ile kamitlerine. Müşahane kadar bize video kılamız. İlk kanaka maşını boyu için video kılışımız kere. Şunları yaz ile bize videonu çıkaramız. Yakında kuda kolası şu şamba odduk video kutasılı. Maşını sergileyip pazarda. Bize maşınların narıklarını çıkaramız. Bozorda narx, ya'ni salonda narx ko'targaniga bu yerda narx ko'tarildimi yo'q ko'raman. Qarmamiz cho'zmasdan videoni boshlaymiz. Mana bu yerda narxlardan taqlab qo'yishdi. Ovozim eshitilyapti deb o'ylayman. Mana bu yerda ham ladalar bor, narxda sotiladigan. Mana. Bu yerda endi odamlarning mashinasi. Mana bu yerda ham ladalar. Mana. Sekin kiramiz. Tashqarida ham ladalar taxlab qo'yilgan. Mana bu yerda ham ladalar bor. Xo'p, mana bismillah deb kiramiz. Hozir kirib kelyapmiz mana lada anaqasiga, avtosaloniga. Mana bu yerda birinchi lada vesti ko'zimizga tushdi. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hormaylik. Sizni sizlar charchamayapsizlarmi? Xudoga shukr, rahmat. Xo'p, bugun biz mana shu Lada avtosalonida narxlarni bilib olmoqchi edik. Ozgina qiziqib. Xo'p, birinchi mashinamiz bu Lada Vesta ekanmi? Lada Vesta Sport bo'lgan. Lada Vesta Sport. Xo'p. Bu sport yozmagan mana. Vesta Sport. Xo'p, bu haqida ozgina qisqacha ma'lumot beraversiz bizga. Mana bu Vesta'ning obichna o'zi sedan kuzov bo'ladi. Sedan kuzov bu, xo'p. Sedan kuzov bo'ladi. Bu 8 obyomi. Aha. 45 ot kuchiga ega. Obichna ofitsiyalarga Vesta'ga qaraganda 23 ot kuch qo'shilgan bo'ladi buni. Buni Vesta'dan farqlari oldi orqa tuning qilingan bo'ladi bamperlari. Tuning qilingan bo'ladi. Ichidagi aksessuarlari sidena, spartivli sidena qo'yilgan bo'ladi. Spartivli sidena qo'yilgan bo'ladi. Ikkinchi bu haydovchi chassi uslini qilingan bo'ladi. Haydovchi chassi uslini qilingan. Diskalari ikkiga mana 4 tani uzunda 5 tani yapon disk bo'ladi. 9 6 sekundda 100 ga chiqadi bu. 9 6 sekundda 100 ga chiqadigan mana Lada sportimiz ekan. Qani ichini ko'ramiz buni. Xo'p, men ko'rganingizda mana spetsialni Vesta manaqalari yopishtirilgan bo'ladi. Tushunarli. Ichida mana bo'lgan bo'ladi. Akva printlari bor ekan. Xo'p. Bu yerda sideniyaga boshqacha e'tibor berilgan ekan bu safar. Bu yerda chiqilgan. Spartivli rejimida chiqarilgan ekan. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bu yerda mexanitskiy ekan. Klimat kontrol bor. Xo'p, u yoqdan ko'ramiz. Xo'p, bu yoqdan. O'tiringiz. Xo'p, orqadan bitta fon olaveramiz. Bu ham sportivli rejimda chiqarilgan. Tushunarli. Orqada mana orqa signallar anaqalari ham bor. Ha, bu partnyorliklar bor. Tushunarli. Orqa sidenasi keladigan bo'lsa, mana 3 kishi bemalol o'tiradi, ancha keng. 3 kishi bemalol o'tirsa bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, oldindan bir ko'ramiz. O'zi qisqacha ma'lumot, menimcha yetarli. Chunki sport mana aniqa cruise control bor, climate control, bardoshli oxlajeniyasi bor, monitor bor, zadning kamerasi bor, old labovida spiralimiz bor bunda, podagrev sidenasi bor. Demak, oynani ochib shamollatish shart emas. To'g'rimi? Podagrevi bor.
Endi bu qishda kerak bo'ladi. Qishda kerakli narsa, tushunarli. Monitorlar bor. Xo'p, ruladan cruise control bemalol upravleniyni qilsa bo'ladi, hamma narsasi bor ekan, boshqarsa bo'ladi. Xo'p, tepalari ham bir ajoyib qilingan ekan. Tushunarli. Xo'p, buni endi narxlari bo'yicha qisqacha qilib tushuntirib yuboramiz. Xo'p, bu yerda mana ma'lumotimiz bor, Lada Vesta bo'yicha 1.8 motorimiz bo'ladi. 16 klapanli 145 ot kuchiga ega. Xo'p, bu yerda o'zi qisqacha tushuntirdik. Bazaviy narxi 177.900 bo'ldi. Xo'p, keyin bu nimaga bu 178 million Kovriki bo'lsa kerak. Kovrikiga qilib qilinyapti. Qarang, keyin birinchi biznes 50% mi yo'ldan arzonroq qilsa ham bo'ladi. 50%. 50% ga sportga 50% ekan, yillik stavka 33%, 36 oyga beriladi. Misol uchun kamroq olgan bo'lsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Tushunarli ekan, oyiga 3 million ga yaqin to'lanar ekan. Tushunarli. Keyingi mashinamiz raqamimiz buchi. Vesta SV bu, komfort pozitsiyasi. Vesta SV. Xo'p, komfort. Bu ham dizayni o'xshashib ketar ekan-a. Bu universal kuzov bo'ladi. Universal kuzov. Mana ichlarini komfort pozitsiyasiga alohida e'tibor beradigan bo'lsa, monitori bo'lmaydi. Oddiy audio tizimi bo'ladi. Bunda climate control emas, uje konditsioner bo'ladi uje bunda. Lekin cruise control bor, va multimedia bonus qo'ysa, ustunlikka qilsa bo'ladi bunga. Tushunarli. Qulayliklar bor. Xo'p. Qanchagina keng buni? Aha. Orqaga ham bemalol 3 kishi ketadi. O'tirsa bo'ladi bemalol. Tushunarli. Bo'l, bu joylar tushunarli. Tushunarli, buni ham bagaj anchagina katta ekan, bemalol zapaska balonlari ko'chada qolib ketmaygan. Agar kattaroq ona qiladigan obyom kerak bo'lsa, nasi qo'yadigan bo'lsa, yana men tushirsa bo'ladi. Men polkamizni olib tashlaymiz-a, i potom men bu narsani do'stimsa, yana tushirsa bo'ladi. I narsa bemalol yig'sa bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Demak, narsa ortsak ham bo'lar ekan, kerakli narsalar. Qulay, universal kuzov deyiladi bu. Bo'ldi, tushunarli. Bu ham dizayni bo'yicha ko'rdik. Keyin ranglari qanaqa bo'ladi buni? Necha xil ranglari bo'ladi? Ranglari ko'p. Ranglari ko'p. Xohlagan rangdan qilib berasizlar. Tushunarli. Bu yerda qisqacha tushuntirdingiz. Bunda ham rulida shu unaqalar bor. Oyni ko'tarib tushadigan sikli panelyonlar bor. Xo'p, bu yerda cruise kontroli bor, mexanitski. Bu ham boyiga ham mexanitski edi. Xo'p. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Qulayliklar bor. Xo'p, buni ko'rdik. Endi buni ham narxini tez ko'rsak. Xo'p, Lada Vesta 1.6 motor, 106 ot kuchiga ega, 5 ta nima deydi, mexanitski. Xo'p, buni narxi 125.900.000 ekan. Buni ham xuddi shunaqa previznos, agar kredit asosida olaman desanglar, lizing asosida 30% bo'ladi. Godovoy ham 33%, 36 oyga beriladi. Oylik to'lov 3.890.000 deydi. 3.890.000. Agar polik bilan bo'ladigan bo'lsa 126.265.000 bo'ladi. Xo'p, bu bo'yicha tushunarli qilib berildi. Dizaynni ham onlardan ham ko'rdinglar. Mana Lada Vesta'miz. Lada SV bu aytgancha. Bo'l, tushunarli. Keyin Lada Largus, to'g'rimi? Lada Largus. Lada Largus Cross degan varianti. Motor qanaqa bunda? Bu oldi Renault bilan avtomat samyusni ishlagan bo'ladi. Bu oldi 16 klapanli bo'ladi. 16 klapanli. Xo'p. Keyin bular rasxoti bo'yicha aytmadik. Rasxoti keladigan bo'lsak, bular 1.6 lik, 1.8 liklari, 1.8 lik. Bular 6 lik desa 7.5 tadan boshlab. Xo'p, bu sportimiz nechta yerda? 10 ta rasxoti. 10 ta rasxot sportimizda. Xo'p, bo'ldi, Largus bo'yicha aytamiz. Birinchi bu yerdan tanishib olinglar. 1.6 motor, 106 ot kuchiga ega, 5 ta anaqali mexanitski. Xo'p, bu yerda narx kiritilmagan ekan. Faqat 136.900 mashina. Ha, 136.900. Tushunarli. Bu buni ham bitta ko'rinishini ko'rsatamiz. Largus ham har xil svetlari bor-a bu yerda. Xo'p, buni orqasi ochiladimi? Orqasini ham qizuv bo'lsa kerak. Orqasini. Bitta 7 ta o'rinda bo'ladi. Buni 5 ta o'rinda ham bo'ladi. Aha. Qarang, agar uchini yuk otadigan bo'lsa, mana bunday yig'iladi. Bu yig'iladi. Mana ha, agar yuk ortiladigan bo'lsa, mana mana ko'rayotganingizda berim bemalol yig'ib qo'ysa bo'lar ekan. Tushunarli. Lekin yopotgan agar ahamiyat beramiz, agar katta yuk ortish kerak bo'lsa, qilinadi, yana yechiladi. Ha, demak, ishi xalaqit qilmasligi uchun? Xalaqit qilmasligi uchun ochiladi. Bu yerda ochib qo'yilgan ekan. Tushunarli, bu juda ham bir qulay qilib ishlatgan ekan. Juda ham qulay. Bittasi yopiladi, obyezatni birinchi yopiladi, yopiladi. Bo'ldi, tushunarli. Orqa o'rindiqlarni ham ko'ramiz. Xo'p, bu yerda ham juda ham keng, bemalol o'tirib, nima deydi, sayohat qilsangiz bo'ladi. Xo'p. Oldiga keladigan bo'lsak, klassiski dizaynda. Xo'p, mexanitski ko'rayotgan bo'lsangiz, mana
salon ichi ham oldidan tarafdan ham keng. Tepada kontrollari bor yana. Xo'p, Lada Largus bo'yicha menimcha ma'lumotingiz bor. Biz qisqacha qilib narxlar bo'yicha ma'lumot berdik sizga. Xo'p, keyingisi Lada Vestamiz. Mana Lada Vestamiz. Vesta Cross ekan-a bu. Xo'p, Lada Vesta Cross. Bu nima dvigatel bo'yicha ma'lumot? Bu 8 avtomobil bo'ladi. Renault avtobusni 85 ishlagan bo'ladi. 127 ot kuchiga ega. 127 ot kuchiga ega. 1.8 motor. Chunki rasxoti qancha bo'ldi? 8 litr. Bu ajoyib. 1.8 motor uchun. Oddiy avtobus versiyamizga qaraganda, aha, odam o'rningizlar bo'lgan. Odam o'rningizlar bor. E, o'ziga asosan shu 17 diski bo'lsa kerak bu. 17 diskga qo'yilgan. 4 ta ABS ham ishlaydi. 4 ta ABS ishlaydi. Tushunarli. Ikkalarga mana spesial Vesta Cross degan yozuvlari bor. Xo'p, buni zadni kameralari bor, adashmasam-a? Qulaylar. Bu lux lux multimedia bu. Tushunarli. Bo'l. Xo'p. Tushunarli. Ol tarafidan ko'rishingiz mumkin. Xuddi o'shanga o'xshagan cruise control, bu ham mexanikki. Ulardan ajratadigan joyi adashmasam yo'q. Bo'l. Bu narxi qanaqa bo'ldi? Bu 148900. Xo'p, 148000. Mana bu yerda narxi bor, narxini ko'ramiz. Xo'p. 18 122 ot kuchi. Aha, 148900. Tushunarli. Xo'p, endi mana bu. Siz vaqtingiz olmaymiz? Yo'q, yo'q. Keyin mana bu X-Ray Cross. Bu adashmasam polniy komplektatsiya. X-Ray o'zi oddiysi va Cross bu polniy komplektatsiya. Men bu X-Ray Cross mexanik ikkinchi pozitsiya bo'ladi, mana nikellarda yuqori modellardan farq qiladi. Spesialni uchun 17 disk qo'llaniladi. Aha. Keladigan bo'lsa qarang. Cruise control i bunda rul abagrev qo'shilgan hozir yangi komplektatsiyasi. Ha, rul bunda. Abagrev bor. Polniy chiqol hammasi ikki ko'jali bo'ladi. Sizning abagrev orqasida ham bor bunda, to'g'rimi? Tushunarli. Xo'p, bu pozitsiyalariga qarab bu yerda avtomatik i mexanik bo'lar ekan, to'g'rimi? Bu adashmasam nechinchi pozitsiyasi? Ikkinchi sport rejimlari bor. Bu ikkinchi pozitsiyasi, to'g'rimi? Uchinchi pozitsiyasi ham avtomat qaraydi. Bu avtomat yo'di. Ha, avtomat yo'di. Mana farqi bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, mexanik rul. Ha, bu yerda sport rejim, adashmasam mana bu ekonom va sport rejim almashtiradigani. Xo'p. Avtomatda bunaqa rejimlar yo'q. Yo'q, avtomatda yo'q. Adashmasam avtomatda orqa paragrafi ham yo'q, to'g'rimi? Ha, bor bunda ham. E, mana bu avtomat polnisi, bu Nissan Dvigatel yangi kelgan model bo'ladi. Farsivirni motor mashinasimi? Tushunarli. 1.6 farsivirni qilingan, to'g'rimi? Xo'p, bunda ham rul abagrev bor. Buni mana o'zingizlar ko'rayotgan bo'lsanglar, avtomatik tarzda, ya'ni bemalol boshqarsa bo'ladi. Menimcha ichkarisida ham boshqa farqi yo'q, ko'rinish tarafidan ham. Ko'rinishda hech qanday farqi yo'q, faqat dvigatel bilan i korobkasi farq qiladi. Korobkasi farq qiladi. Kelgan. Xo'p. Bu yerdan bitta tuzilishini ko'ramiz. Mana X degan joy mana shu joyda bo'ladi. Bu ham 17 diskga qo'yilgan, to'g'rimi? 17 diskga qo'yilgan. Xo'p, bu yerda X Cross'ini narxini aytmadik. Bu narxi 157.900. Xo'p, narxini o'zingiz tushuntiraveraman, qarang. 157.900, to'g'rimi? Xo'p, bu yerda motor 1.8 vot, 1.8 sport rejimi hisobiga 1.8 vatni, shuni hisobiga mexanikski. Xo'p, buni motori 1.6, bu X-Ray. X-Ray o'zi bo'ladi. Boyi X-Ray Cross. Xo'p. X-Ray o'zi 1.6 motor fasilingi. A? A, Cross-mi bu? A, bo'ldi, Cross ekan bu. Buni agar narxi mana 167.900, xolasanglar boshlang'ich narxiga 50%ni to'lasanglar, 33% dan 50% 33%, ya'ni 36 oyga bo'lib berishga berilyapti. 3.703.000 dan. Xo'p, bu yerda mana aytayotgan 1.6imizniki. Mana bunda hamma ABS. ABS hamma komplektatsiyasi bor bunda. Hammasi bor. Bu Nissan dvigatel bo'lib, bu ichidan choyon emas, alyuminiy bo'ladi. Tez qiziydi, tez soviydi. Ha, tez qizib, tez soviydi. Tushunarli. Adashmasam, bular 400 km gacha qiynalmasdan yurish kerak, to'g'rimi? Motor ochilmasdan chida beradi, chunki alyuminiy bo'lgani uchun aytaman. Xo'p, dizayn bo'yicha ham bular baribir bir xil ko'rayotganingizdek, komplektatsiyasi ham bir-biriga o'xshash. Xo'p, keyin sizlarda qaysi mashinaga hozir aksiya ketyapti? Nima, qanaqa aksiya bor? Shartlari bo'yicha. Bizda mashinani 8.3 milliondan 10 milliongacha skidka qilamiz, mashinaning modeliga qarab. Hozir X-Ray Cross
mashinani modelini oladigan bo'lsak, bunga 3.5 million so'm skidkasi bor. 100% naqd to'lagan uchun yana 3 million so'm qo'shiladi. Bu degani 6.5 million foydasidan olsa bo'ladi bu. Imina shu mashinaga. Skidki qarab qil. Modeliga qarab, okay? U, xo'p, 15 millionlik skidki eshitdingiz, qaysi o'sha mashinaga bor? Qaysi XA Cross'i, XA'ning ikkinchi pozitsiyasiga mashinaning o'zi 3 million so'm, 10 million so'm skidkasi bor. Keling, adashmasam sizlarda mana Lada olgan bo'lsa, oldin. Ladani sotgan bo'lsa, shartnomasiga 2 million skidka yokida imini Lada bo'lish shart emas. Ha. Faqat shu agar ikkinchi Ladasi bo'lsa, 2015 yildan buyon mashinasi texpasport sertifikatini olib kelishsa, o'sha skidkalar yana 3.5 million so'm skidka qo'shiladi. Ha, yana 3.5 million so'm, demak, qo'shib qo'shib. Modeli Devo'mi, boshqasi libo bittasini sotadigan bo'lsa, 6 soat shartnomasini olib kelsa, yana 3.5 million so'm qo'shiladi. Bu degani, bu imini shu modelimizga bo'lsa, hozir 3.5 million skidkasi bor, yana 3 million so'm qo'shiladi. 6 soat shartnoma yo ikkinchi Ladasi bo'ladigan bo'lsa, yana 3.5 million so'm qo'shiladi. Tushunali. 11 million. 500 skidka bor. Qarang, demak, bu yerda hozir biz lizing qo'yamiz-ku. Bu yerda 5% bo'lmayapti, to'g'rimi? Bo'ladi, faqat grant modellarimizga bor. Faqat grant modeli uchun 5%, qolganlari uchun 33% gadovoy. Yo, 28 ning hisobiga, aksiyaning hisobiga. Aksiyaning hisobiga 28, bu yerda yozilgani bo'yicha. Xo'p, bu yerdagini unda qisqa chiqib tushuntirib yuborasiz. Bu qaysi modelimiz? Esso Cross. Bu ham klassik ekan-a? Bu Esso Cross bilan. Xo'p. Yangi bo'yicha Esso Cross ekan bu. Bu Esso Cross. Bu yangi ko'rganimiz Esso. Demak, bu ham full komplektatsiyasi. Cross. Tushunarli. Xo'p, bunda nima yangiliklar motor bo'yicha? Motor bo'yicha shu yaponskiy dvigatellar qo'yilgan i variator transmissiyada ishlashadi qaropkasi. Xo'p. Bunda avtomatikmi yo'q? Narxlar bo'yicha bitta tushuntirib ketamiz. Lada Vesta 1.6 113 ot kuchiga ega ekan. Xo'p, avtomatik qaropka tushunarli. 169 million 900 ekan. Agar bul bo'lishga bo'lsa 50% boshlang'ich to'lov, yillik 33, 36 oyga bo'lib beraveringizlar. Tushunali. Xo'p, buni ichki tarafini bitta ko'rsatamiz. Xo'p, en fulli hisoblanyapti hozir. Bu yerda mana chiroyli qilib aqua printlar qilingan, bu uje boshqacha. Oyna tushirib chiqaradiganlar, bu yerda uje dizayniga boshqacha e'tibor berilgan, bu joylari kojinli qilingan. Xo'p, bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana ko'rsataman. Cruise control bor, rul abagrev bor. Bu yerda sport rejimi adashmasam yo'q, bu yerda avtomat korobka, monitorlari bor, zadnik kamerasi bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Demak, ajoyib. Hozirda nima deydi? Bizda GM'da narx oshgani hisobiga mana Lada dan bemalol juda ham zo'r osilib bo'ladi. Aksiyalar ketmoqda hozirda. Mana buni ko'rdik. Xo'p, buni boshqa modellardan nima afzal taraf bo'ldi shunda? Afzal tarafi SV'ni ko'rdik, bu Cross ekan. Nima o'zgarish bo'ldi? Bu pastroq. Esso Cross o'zi modeli shu o'zi buni. Aha. X-rayga qaragan 4 cm uzunroq bo'ladi bu. Keyin sal pastroq, ham yumshoqroq yuradi yurganda. Ha, demak, hadoy joylariga ham e'tibor berilgan. Yumshoqligi. Tushunali, orqa fondan bitta olamiz. Ha, bagaj ochingchi, ochiladimi? Adashmasam buni kattaroq shakli. Yopimi? Hamma. Xo'p. Million fundan shunday. Narxini aytinglar buni. Narx tushuntirildi. Xo'p, endi bu yerda 4x4. Bularda qaysi modeli bo'ldi? Bu Niva, aka bular. Ha, Niva ekan bu mana. Niva 4x4, sraz narxini aytib ketamiz. 1.7 motor, 83 ot kuchi ekan. Xo'p, 126 million 900. Agar buni ham xuddi shunaqa 50% boshlang'ich bersanglar, gadovoy 28.6, 36 oyga bo'lib berilyapti. Mana bu qop qora qilib qo'yilgan ekan, ajoyib qilib. Oynalari ham bitta o'ynagan. Oynalar tayinovka qilingan, lekin bunaqa berilmasa. Lekin tayinovkasi alohida hisoblanadi. Endi bu qanaqa qolishlarni ko'rsatib qo'yilyapti sizlarga. Tovar vit qilingan. Ha, tovar vit qilingan ekan bu yerda. Yarashadigan mashina uchun. Buni ham bagaji katta. Baloni ham boshqacha ekan. Diski nechchi qo'yilgan bunga? 15 ta diski. Xo'p, demak, buni hozir yangi amnalini bo'lgan deymiz. Oldingisida ancha qulayliklari ko'p. Aha. Oldin eskisida umuman tatbetkalari boshqacha edi. Bu hozir amnalini Grantani Vestan tatbetkani qo'shib qilib chiqazilgan. Tablosi elektrisiga qilingan bo'ladi. Oldingi Niva'dan farqi, masalan, Niva'chilarimiz o'zligi bilishadi. Razetkasida ovozlar bor deydi, shumlari. Ha. Buni hozir qiladigan razetka shumlari bundan ancha yo'qolgan. Xo'p, bunda mashina shumlizatsiya qilinganmi? Qilingan, shumka qilingan bo'ladi. Shumka polni zavodskoy shumkasi bor ekan. Bu plyusi deb hisoblasak bo'ladi. Sensionali bor, padagogik sistemasi, ikkita bakoy qiziydigan,
xususiyati bor bunda. Ikkita bako elektriski boshqariladi. Tushunarli. Demak, bunda bemalol mana toqqa chiqib kelsa bo'ladi. Mana orqaga yana 2 kishi ketaverar ekan. To'g'rimi? Orqaga yana olsa bo'lar ekan odam. Mana ko'rinishlari. Bu yerda orqa oldan regrovka qiluvchi skorslari. Xo'p, tushunarli. Bu narxini tushundik, quliklarni afzalliklarini tushundik. Xo'p, keyingi mashinamizga o'tamiz. Bu yerda nima mashina ko'r? Ha, Grantalarni ko'rmadik-a? Xo'p. Buni ko'rdik. Bizda o'zi ko'p mashina bu yerda yo'q. Grantani ko'ramiz. Xo'p. Lada Granta. Grantani yangi modeli. Bu ham Cross ekan. Granta Cross qo'yilgan, qora moldinglar qo'yilgan bo'ladi bunda. Ha. Diskalar Cross qo'yilgan. Sakka diski. Bo'lganlar bor, buni ham spesial Grantani bo'lganda 15 yilga tushdi. Ha, sakka diskalar qo'yilgan. Xo'p, buni kapotni anaqasini ko'ramiz. Xo'p, motor bo'yicha qanaqa motor bunda? Vazirskiy yoki bunda motor? Bu ham alyuminiy ekan, adashmasam. Alyuminiy, ya'ni tez qizib, tez soviydi ham motordan. Biru necha bot shunda? Biru 6. 8 kilopli ya, gap yo'q. Xo'p, rasxod qanaqa botdi? Bizlarga 7 ta o'keladi. Bunda ABS bor. ABS bor. Gidravlikasi bor yoki elektronikmi bular? Elektrosvetil. Bundan afzal ekan. Xo'p, tushunali. O'zi adashmasam hammasi elektronik-a yo? Faqat nevada gidravlik. Ha, bitta nevada gidravlika qolgan. Hammasi elektro. O'shaning uchun etib o'tib ketmaringiz degan kommentariyalar bo'lmasa. Bu yerda nima? Mikrofonlar yo'qmi deyman? Mikrofonlar. Oxir komfort pozitsiyasi bunda klassik optimada bunda qanaqasi mayda. Kondisioneri ham yo'qmi deyman? Kondisioneri bor bunda. Ha, bormi? Da. Mikrofon demak bo'lmaydi. Xo'p, narxi bo'yicha tanishamiz. Qancha mashina tuzilishini ko'rdinglar? Mana. O'zi kichikroq joy, aniq qila olmaymiz. Xo'p. Lada Granta 1.6 motor, 8 ta klapanli o'tganlarda 87 ot kuchi, 5 ta mexanikski anaqadi. Xo'p. Bu bazaviy narxi 98 million 900. Agar boshiga 20% ni bersanglar, yillik procenti 19.5%, 36 oyga 2 million 921 mingdan bo'lib bersanglar bo'ladi. Xo'p, keyin ma'muriy ko'rdik, Vesta bu Cross Grant ekan. Bu Vestani ko'rdingmi? Nimaga bu urab qo'ydinglar, bu chiroyli qilib? Buni hozir aksiya ketyapti bizda, mana shu. Ha, demak bu aksiya, mana mashinadan kelmaysizmi? Har kungi, masalan, har kuni mashinamiz o'zgartiladi. Hop. Bu kun bu Vesta bo'lsa, ertasi kuni boshqa mashinaga qo'yiladi. Endi shu qaysi mashinadan ustida bandlik bo'ladigan bo'lsa, 10 million so'm chegirma bilan olish imkoniyati bor. Ha, bandlik qilib qo'ygan bo'lsangiz, 10 million so'm chegirmasi bor. Demak, bandlikni ko'rsangiz, birinchi kirib Lada Vestadan qiziqib o'rar ekansizlar. Tushunarli. Hop. Bu klassik start aniq komplektatsiyasi bu. Klassik start. Bunda nimalari bor? Bunda qanaqa? Bunda qarang, abagrev shassisi yo'q, faqat konditsioner bor. Eng klassik start pozitsiyasi bu. Ha, demak minimum pozitsiya. Xo'p. Bitta konditsioneri bor. Mexanikski. Nima deydi? Bu yerda narxi bo'yicha arzonligi ham bekorga emas. Lekin quliklari bor. Xo'p. Buni bu yerda ekan. Xo'p. Mana. Faqat bugun ekan. Faqat bugun eng arzon taklif. Har kuni o'zgaradimi bu banti? Har kuni o'zgaradi, aka. Hozir ertaga kelsam boshqa yo'qda bo'ladi. Boshqa bo'ladi. Boshqa mashinada bo'ladi. Ulgurib qolgan lotereya. Gap yo'q. Lotereya, xo'p. Lada Vesta 1.6 motor, 16 ta klapanli, 106 ot kuchiga ega, 5 ta skorsli ekan. Xo'p, bazaviy narxi bu yerda hozir tushirilgan. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, 111 million 900 bo'lgan ekan, 101 million 900 bo'pti. Xo'p, buni ham xohlasanglar bo'lib olsanglar bo'lar ekan. Boshiga 20% yilligi 29.9, 36 oyga bo'lib berilyapti. Xo'p. Buni ham ko'rinishini ko'rdik. Keyin bizga to'liq tushuntirib bersangiz, deb o'tamiz. Barcha ko'rdik-a mashinalar hammasini. Qaysi? Mashinalar hammasini ko'rdik. Ko'rdik. Qarang. Keling, o'tiring. Mana endi tushuntirib bersangiz bizga, bu yerda mana hozir narxlarni ko'rdik, hamma mashinani bizga qiziqayotgan narsa, odamlar xolidi, bu yerda kredit. Kredit asosida. O'shani tushuntirib bering. Kredit qanaqa bo'ladi? Qancha vaqtda mashinani bu yerdan olib chiqib ketamiz? Yana keldi. Bitta mashina yoqdi, o'shanga borib to'lov qilmoqchimiz, misol uchun nima deydi? Grant yoqdimi yo boshqa mashina yoqdi? Biz qancha vaqtda olib ketamiz yoki lizing qanaqa bo'ladi? Naqd bo'lsa qanaqa, lizing qanaqa? Siz anaqa bo'lmaydi. Kredit asosida olib bo'lmaydi, faqat lizing asosida olish imkoniyatiga ega. Lizing asosida. Lizing asosida. Misol hozir ko'rgan modellarimizni ko'p ahamiyat bergan bo'lsangiz, har xil, misol 15% dan boshlab 50% gacha to'lov bor boshlang'ich mashinalarda.
Soliq rentalar 15% to'laydigan bo'lsangiz, soliq to'lov qildingiz, eng boshidan 7 kun ichida bemalol chiqib ketish imkoniyati bor. Minimum 3 kunda olib chiqish imkoniyati bor. 3 kun. Sababi uni ichida dokumentatsiyasi vaqtiga ketadi, o'shani hisoblaymiz. Xo'p, demak bizda hozir aksiya degan mashinalarimiz qaysi-qaysilar modellari? Hamma mashina aksiyada o'kay bu hozir. Hammasi faqat grant modellarimiz 50% to'laysiz, 0% dan ochib ketadi 1 yilga. 1 yilga. Tushunarli. Demak, bu yerda mashinalarimizni 3 kundan 7 kungacha olib chiqib ketamiz. Agar naqd bersa yoki kredit, uni farqi yo'q, to'g'rimi? Yo'q, farqi yo'q. Farqi yo'q. Qarang, agar naqd oladigan bo'lsangiz, naqd misol 100% to'lab oladigan bo'lsangiz, mashinani uzoq 20 daqiqada olib chiqib ketadi. Shunday, mana qarang, bu yerda hozir kreditga bu yerda ozgina bitta tushuncha berib yuboringlar. 110 million, ha, lizing. 110 million. 110 million bo'yapti, mana 110 million 900. Bunga qancha qo'shilyapti biz lizing qilsak? Lizing qilsangiz, qarang, misol mashinani 50% to'laydigan bo'lsa, 50% 50% to'ladi. Misol 50 million deylik, 50% 100 millionlik mashinani yarimi 50 million deylik, mana o'shanga 15 million so'm xarajat qo'shiladi. 15 million qo'shiladi. Uning ichida nima bor? Fingon kompaniyasi xizmat haqqisi bor. Dorojniy fond bor. Uning ichida dorojniy fond. Avtomobil texpasi nomeri bor. Havaniyasi bor ichida. O'sha hammasini qo'shganda, misol 3 yillik 1 yillik xizmat havaniyasi hisoblanadi. O'shanda hududiy 15 million so'm qo'shiladi unga. Xo'p, 15 million qo'shildi. Bo'ldi. 15 million qo'shildi, demak qolganini bo'lib yuboramiz. Shunaqa bo'ldi. Asad summadan o'sha foiz hisoblaydi. O'sha summaga hisoblaydi. Ha, demak foiz qo'shiladi. Asad summadan o'sha hisoblab chiqadi. Yillik, misol uchun, 1 yilga 33% mana shunaqa qilib ketaveradi, to'g'rimi? 3 yilga olsak. Bo'ldi, bu tushunarli. Menimcha boshqa narsalar qolmadi. Ismingiz nima sizning? Mening ismim Rahmatulla. Rahmatulla. Mana Sergeliyga kelsanglar, mana shu Rahmatulla degan o'g'lingizga bemalol tushuntirib beraylar sizlarga qanaqa kerak, nima kerak bo'lishini. Ya'ni bemalol tushuncha bera olinglar. Mana kelsak, Rahmatulla akamizdan bemalol so'rasanglar bo'ladi. Mana bugun hammasini tushuntirdim deb o'ylaymiz. Mana hammasi tushunarli bo'ldi. Agar mashina kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Biz tushuntirib berdik. Sizga rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Xo'p, chiroyli qilib beramiz. Rahmat kattakon.